Xotin, bo'yam bo'ldingmi? Kech qolyapmiz. Hozir, hozir. 2 minut. Bo'pti, pastda bo'lib turing. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Mana shuni o'rtog'imga berib qo'ya olasizmi? Hozir keladi, boydan beri kutyapman, kelmayapti-da. Aksiga olib bolamni ham mazasi bo'lmayapti. Bo'ldi, bo'ldi, aka, bo'lmasa. Yaxshi odam ekansiz, rahmat. Bo'ldi, aka. Aka, bu sumka meniki emas, tanimayman aka, kimligini ham bilmayman. Olganini idorada gaplashamiz. Qanaqasiga aka? Oradan shuncha yil o'tdi. Xotinimga bir marta ham xat ham yozmabman. Bechora xotinim bo'lsa meni necha yil kutdi. Yig'lab-yig'lab ko'z yoshlari ham qolmagandi. Xotin? Uf, namuncha shoshilib turaverasiz? 2 minut dedim-u.